Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana shu skuterlarimizni Surxondaryo va Qashqadaryoga berdik. Bitta cho'ntak model, ikkita, bitta сокаточка li velosikuter qilib berdik. Cho'ntak modellarimiz to'rtta akkumulyatorli, 48-20 amperlik, bitta zaryad bilan 40 kilometrdan 60 kilometrgacha yuradi. Kaskasi, jiletlari bonuslarga bor. Buni подставка zaryad qiladi, buzilgan joyi ko'rsatib turadi tablets. Размер lari 14 ga 250 bo'ladi. Bunisi velosipedli сокаточка 20 размер da, magnitofonlari bor buni, bo'ylari balandroq. Bu ham 40 kilometrdan 60 kilometrgacha yuraveradi. Tormozlari жидкость li bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Quvadan kelganda, центр idan Olmazor tomonga qarab yurganda chap qo'lda joylashgan. Mana shu tomonlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bundan tashqari, bunaqa дуга li skuterlar deysizmi, bunaqasi, инвалидный deysizmi, bo'lmasa bu cho'ldiraklar deysizmi, hammasidan arzon narxlarda qilib beramiz. Layk, подписка ni bosib qo'yinglar, bizni kuzatishdan oldin. Kimgadir xayrli bo'ladi.